Janob prezident, tasanno sizga. 30 yillik tarixda yangi tub burilish, jahon sahnasida beqiyos olqish, O'zbekiston lideri Amerikada yangi iqtisodiy hamkorlik, o'sish. Janob prezident, tasanno sizga. Sizda orom qayda, sizda tin qayda? Xalqim deb yelasiz bo'lib har joyda, goh Yevropada, goh viloyatlarda Trampni tan oldirdingiz shijoat ila. Janob prezident, tasanno sizga. Davomiy kelishuvlar Amerika bilan, C5+ ittifoq ham do'stlar bilan ko'plarning orzusi amalga oshdi, yopilgan eshiklar ochilishi bilan. Janob prezident, tasanno sizga. O'zim ham bo'lganman bu diyorlarda, Amerika mo'jizalar degan davlatda. Siz boshchilik rishtalar mustahkamlandi, sanoat, geologiyaga qadam tashlandi. Janob prezident, tasanno sizga. Axir men faxrlanmay nechun bitmayin, nechun iftixor ila madh etmayin? Shavkat Mirziyoyevdek yo'lchi yulduzim ta'riflab adog'iga qanday yetayin? Janob prezident, tasanno sizga.